Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Meni qadrbaland qadrdonlarim, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ilohim, charchamanglar. Bugun sizlarga obzor yaxshisi bo'ladi. Faqat o'tkazmasdan oxirgacha ko'ringlar. Chunki bunaqa deyishimdan sabab uzoq joydan kelib shu tandirlarni sizlarga ko'rsatib, foydali narsalarni ko'rsatganligim uchun o'tkazmanglar deyman xolos. Sizlarga biz video qilib nafimiz tiysin. O'tkazib ko'radigan bo'lsangiz, bir ma'no matrasasiz qolmaydi. Shuning uchun o'tkazmasdan ko'ringlar. Xo'p, qadrdonlarim, men sizlarga bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Tandirda non yaxshi chiqadigan, orqasi kesat chiqavermaydigan va qolaversa sizni tandiringiz past gazga qizimaydigan bo'lmasligi uchun men aytayotgan tandirlardan olsanglar, inshaalloh juda ham yaxshi bo'ladi. Buni abzor qilishimizdan maqsad sotilsin, yursin degan maqsad bitta o'sha maqsaddan emas. Bilan sizlarga tavsiya qilishimdan maqsad yaxshi narsani olinglar, ertaga foydalangandan keyin maza qilib biz haqqimizga shundan ham Alloh rozi bo'lsin deb qo'yinglar, bo'ldi. Bizga o'shinisi yetadi. Hozir o'zingizlar bilasizlar, YouTube'dan pul bermaydi. Like bossanglar bizga pul tushmaydi. Buni yaxshi bilasizlar. O'zbekistonda qilinayotgan promotor uchun umuman YouTube pul bermaydi. Bizning bitta foydamiz sizlarga shu hamkasblarga borib o'rgatib qo'yishimiz. Bilmaganlarni ko'rsatib berishimiz o'sha tomoni bizga foyda. Endi berishadi ko'ngildan chiqasiz. Endi mashinchi deb turib olmaymiz. Qayerda bo'lsa borib o'rgatib beraveramiz. Endi tandirga kelsak, hop. Qadrdonlarim, bu tandirlarimiz mana o'zim shaxsan o'zim olgan tandir. Buni 3 ulasini oldim va qolaversa mana buni oldim mana. Bular tayyor emas edi. Bizda zakasnoy tandirlar tayyor bo'lmaydi. Zakasnoy tandirlar tayyorlab beriladi. Shuning uchun tandir tayyor bo'lmadi deb surishni telefon qilgan akalarimiz, opalarimiz uchun aytamizki, yo'q. Bir haftada tayyor bo'ladi. Yozda chillasizda qilingan tandir bilan qishda qilingan tandirning farqi bo'ladi deydigan obunachilarimiz ham bor. Novoy hamkasblarimiz bor. Ularga aytamizki, yo'q, unaqa emas. Qishda ham, yozda ham bir xil tempda quriydigan, ertaga qurganingizdan keyin orqasiga kesat chiqalmaydigan, past olobda qiziydigan, hamma tomonlama ekonom qiladigan tandirlarimiz bari shu yerda. Mana bunaqa tandirlarda nonni yopsa bo'ladi. Sömsi ham yopsa bo'ladi. Xolasanglar bularni ichiga bachalarni qo'yib, bachalarni ichiga ham tanol qurib beriladi. Bu yerda hammasi yaxshi va talabga javob beradigan tarzda o'ta ham zo'r. Mana bu tomonda tayyorlarimiz, mana. Va oddiylarimiz, mana bu tomonda zakasnoy tandirimiz mana. Zakasnoy tandir tayyor bo'layapti mana. Ichiga buni olib yoqiladi. Qas paytda qurish kerak, qas paytda me'yorda berish kerak, o'shalargacha bor. Vaqtda mana mehnatdan charchamay, qishin yozin mehnatdan charchamaydigan ukalarimiz ham bor. Manaqa aravada toshib, bunaqa mashq holati kelguncha ham loy o'zingizlar bilasizlar, loy ishi o'ta og'ir. Bunaqa holat kelguncha ancha mehnat ketadi. Qolaversa mana bunaqa stilda bunaqa qilib chiqiladi mana. Ko'ringlar qanaqa talab etadi, qanaqa ishni talab etadi bu. Bu narsalar endi baqirlar. Mana qilib chekiga qo'yiladi. Bularni nima yo'qolgandan keyin buni olib, naql yig'ishi boshlanadi mana. Bu tandir tayyor bo'lishi buni tandirni ko'rib, yana tandirimda o'tkazib yuborishingiz mumkin albatta. Lekin yo'q. Har bir ishni o'zingizlar bilasizlar, bizdan yaxshi bilasizlar, qiyinchiligi juda ham ko'p. Demoqchimizki, qaydan olsanglar ham tandirni yaxshisini olinglar. Ertaga 5 yil, 10 yil Alloh nasib qilib sizlarga xizmat qilsin. Orqasi kesat chiqazib, bitta ishlaganingizda kesat chiqib tursa, bir badaningiz seskanib o'tadi. Shuning uchun tandir olishda hech ham adashmaydi. Agar tandir olmoqchi bo'lsangiz, obязательно murojaat ekran ostidagi raqamlarga murojaat qilsangiz, biz o'zimiz xudo xolisa arzon va qulay qilib jo'natib beramiz. Endi bu yerdagi tandirlarning tayyor bo'lish jarayonlari ham bor. U tomonni uni ko'rib o'tamiz. Ungacha sizlar bilan suhbatlashib ketamiz. Hop, bu uchalasini olganim, mana bittasi hozir mana Xorazmga jo'natyapmiz, Xorazmga. Bularni ikkitasini ma'lum bilan mana yer tandirimiz. Endi bular Nukusga. Nukusga bitta yangi boy degan akamiz borlar. O'sha kishiga bularni jo'natamiz. Endi bu narsalar bunaqa to'qib qo'yiladi mana. Nam tiymaydi. Eng qizig'ini aytganda tandirlar zo'r. Men qayerda borib noyobgan bo'lsam, shu tandirlardan olganman. Tandirlar yaxshi bo'lmasa aytamanki, agar imkoningiz bo'lsa, tandirni almashtiringlar deyman. Hozir ko'p kishi bizdan olayotgan tandirga hokada qiziyapti. Agar bu tandirni
sırın nima de deyishapti da. Men o'ylaymanki bu endi mehnat o'ta kuchliligidanmi deb o'ylayman da. Chunki ishingizga qanaqa ish bo'lishidan qat'i nazar ishingizga mehr bersangiz bilasiz-ku Alloh yaxshi ko'radi-da. Shuning uchun ishga mehr berib ishlanganga yetmaydi. Qadrdonim, o'shaning uchun men aytgan narsadan olavering, Xudo xolasi o'ta zo'r bo'ladi. Mana hozir birinchi pilta deydi, mana birinchi piltasi tayyor. İkinci piltasini buni unga rosa ishlov berilgandan keyin ikinci piltan tayyorsa qo'yiladi. Bu nomiga qo'yib qo'yilgan holati. Bu uncha ko'rimsiz deb o'ylashingiz mumkin, qadrdonim. Eng muhimini aytaymi, eng muhimini. Eng muhimi hunarmand insonni Alloh yaxshi ko'rarkanda. Tushundingizmi? Shuning uchun siz ham zo'r navoiysiz-ku, to'g'rimi? Zo'r navoiysiz. Navoiyligingizni Alloh yuqtirganda. O'shaning uchun xursand bo'lavering, ruhiyatingizni tushirmang, hammasi zo'r bo'ladi. Xudo xolasa, bitta like bosib qo'yasiz. Menga like bir akamiz like so'ravermang ukajonim debdilar-da. Endi uyingizga kirib, osh tuzingizni yeb, ketayotgan rahmat demasa alam qiladi-yu, to'g'rimi? Shuning uchun bitta like bosib qo'ysanglar biz uchun emas. U pul kelmaydi bu like bosilsa. Ko'p kishiga tarqaydi, ko'p kishi foydalanadi. Bizga Alloh hajr beradi, yurtdoshim. Mana qadrdonim, siz ko'p joydan ko'ryapsiz. Mana Amerikadan ko'rayotgan akamlarimiz bor. Qirg'iziston, Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, ko'p joyda ko'rishyapti-da. Shuning uchun like bosib qo'ysanglar, shularga tarqalsa, Xudo xolasi zo'r bo'ladi. Bitta amerikalik akamizga tandir jo'natuvdik, yer tandir. O'zi akamiz quriyaptilar. Xudo xolasa shuni videosini menga telefoningizni shots hisobida qilib olib bering. Hamkasbchilarimga, obunachilarimga ko'rsataman deganman-da. O'sha nima qilib bersa, sizlarga o'sha yerda Amerikada tayyor bo'lgan tandirni ko'rsataman. Xudo xolasa o'zingizlar ko'rasizlar. Bu Amerikada tayyor bo'layotgan tandirimiz ham edi. Har bir g'ishini qo'yishgan ham dokument qilib, ruxsatnoma olish kerak ekanda. Bizdan naqamas. Biz Xudoga shukr qilsak bo'lar ekan. Xo'p, qadrdonim Mana bu tomonda qurib boryapti. Bular zakaz emas. Bular somsapaz akalarimizga, go'sht yopadigan akalarimizga nekim tanasini bildim shu bugun. Vohadagi aka somsapaz akalarimiz tandir shu yerdan olishyapti ekan. Men shuni bildim-da. Juda ko'p laboda, katta mashinalarda 10 ta 20 talab jo'natib berishyapti. Qadrdonim, sizlar ham bemalol olmoqchi bo'lsangiz, ekran ostidagi raqamda Telegram, WhatsApp, Aşilarga qilsanglar yo'lmasa promo telefon qilsanglar ham bo'laveradi-da. Xudo xolasa juda ham yaxshi tandirlar, maza qilasiz, kesak bermaydi eng qizig'i. Pas olib kelgan qiziydi. Yo qolaversa xokada yopsangiz-u, xokani o'rtasiga loy qilib solib, lashtirasiz-u, xokaga ham qiziveradi-da. Keyin-keyin bu tandirlarning shunaqa bonusi borki, tandirni olib borganingizdan keyin tandir quruvchi bizdan borib qurib beradi-yu. Mana ashinni tandiringizni kamida 5 yilga garantiya beraveraman-da. Chunki tandirni o'ta me'yorga olib kelib quradi yurtdoshim. Shuning uchun like bosib, nova hamkasbga jo'natib qo'ying. Ular ham ko'rib, mana tanir quraman degan niyat qilsin, Alloh yetkazadi. Qadrdonim, o'zingizni ehtiyot qiling. Like bosib qo'ying, nova hamkasbga jo'natib qo'yinglar. Joningizga sog' bo'lsin. Pulingizga Alloh baraka bersin. Sizlar bilan didor yana keyingi videomizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Sizlarni ehtiyot qilinglar.